Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Bugungi video roligim kurkuma preparatsini o'simligi haqida bo'ladi. Kundalik hayotimizda juda ham ko'p ishlatamiz. Hatto kosmetologlar, dietologlar, oshpozlar va uy bekalari muntazam ravishda ishlatadigan kurkuma preparatsi mana shu o'simlikdan tayyorlanadi, ya'ni mana shu o'simlikni ildizidan tayyorlanadi. Bunaqa o'simlikni olish umuman xayolimga ham kelgani yo'q edi. Holatini ko'rdim va qiziqib ko'rdim. Bu nima narsa ekanligini oldin tushunib oldimda. Undan keyin bu kurkumani ochilishini ko'rib, menga juda ham yoqib qoldi. Bu hozir ochilib bo'lgan holati va ochilib bo'lgandan keyin umuman yaxshi qaralmagan, sharoit yaxshi qilib berilmagan va shuning uchun shunaqa holatga kelib qolgan. Bu gulni olishdan maqsadim, endi gul deb gapiryapman, chunki juda ham chiroyli gullaydi. Uy sharoitida o'stirib ko'rmoqchiman. Uddasidan chiqamanmi yo'qmi bilmayman. Birinchi marta olishim, birinchi marta urinib ko'rishim, lekin o'ylaymanki, uddasidan chiqaman deb. Balkim domashniy kurkumalar tayyorlarmiz birgalikda. Hozir buni domashniy kurkuma tayyorlashga shoshilmay turamizda. Tuprog'idan chiqarib olamiz bu gulimizni, tomirlarini ko'ramiz. Qani qanaqa holatda, nima uchun bunday ahvolga tushib qolgan, tushunib olishga urinib ko'ramiz va shunga qarab sekin-sekin sharoitini to'g'irlab boramiz. Bismillahir rahmanir rahim. Birinchi o'rinda ko'raylikchi. Uzagini ochib, tomirlari qanaqa holatdaligini. Tomirlari juda ham yaxshi holatda, hech qanaqa chirish yo'q. Hech qanaqa ko'p suv berib qo'ygan emas. Agar shu vaqtgacha ko'p suv berib qo'ygan bo'lmasa, hozirgi holati quruq holatda turibdi. Yo'q, ichkari tomonda chirishlar ham bor. Mana chirib qolgan. Demak, polni ochamiz buni. Tuprog'ini tushiramiz. Chirigan tomirlarni olamiz. Meni o'zimga ham qiziq, qanaqa holatda ekan. Kurkuma tayyorlaydigan kartoshkalari bormikan, yo'qmikan birdaniga ko'rib chiqamiz. Buni kartoshkasi xuddi embrga o'xshaydi. Embrni ko'rgansiz, juda ham ko'pchilik iste'mol qiladi. Kurkuma ham o'sha embrlar oilasiga kiradigan o'simlik hisoblanadi. Gullashi juda ham chiroyli. Qanaqa gullashini ekranda qoldiraman. Hozir buni sekin-sekinlik bilan chiqarib olishimiz kerak. Tomirlari juda ham ajoyib holatda. Mana shu baraklari xalaqit beryapti menga. Kesib tashlay. Ular endi mana kartoshka qilishga urinib boshlagan ekan. Balkim tuvagi torlik qilganligi uchun ko'proq kattaroq kartoshka qila olmagandir, rivojlana olmay qolgandir. Ozgina kattaroq tuvakka o'tkazib bersak, balkim
o'sib ketar. Yangi o'sib kelayotgan depkachalari ham bor ekan. Uni vaqtida ko'proq suv berib qo'ygan ekan, shuning uchun mana tomirlarda ham chirish bo'lgan ekan. Shu chirganlarni olib tashlaymiz. Vaqti kelib mana shu kartoshkalari katta bo'ladi. Va katta bo'lgandan keyin xuddi embirni ko'rinishida bo'ladi. Shunaqa ko'rinishga ega bo'lgandan keyin ularni olib, quritib, ezib, priprava tayyorlanadi. Aynan biz ishlatadigan kurkuma pripravasi shunaqa holatda tayyorlanadi. Mana buni alohida qo'yaman. Keyin kurkumani har doim bahorda, yozda tagi qurishiga qarab, tuprog'i qurishiga qarab sug'orib turishimiz kerak bo'ladi. Lekin kuzda o'sha kamaytirishni boshlaymiz, suv berishni. Qishda esa butunlay suv berishdan to'xtatamizda, pokoyga, ya'ni qishki uyquga yuboramiz o'simligimizni. Sababi bu gulimiz qishda dam oladi, uyquga kiradi va erta bahorda yana uyg'onadi. Bu holatni xohlasangiz tuvakni o'zida qoldirib uyqu davrini o'tkazsangiz bo'ladi. Xohlasangiz buni yuqori qismini kesib tashlab, kartoshkalarni chiqarib olib, muzdek joyda, qorong'i joyda saqlashingizga to'g'ri keladi. Fevralni o'rtalarida uni ekishga tayyorlasak ham bo'ladi. Erta bahorda bizga yana kurkuma o'simliklari o'sib chiqadi va yozda gullab beradi. Faqat yoz faslida gullaydi. Voy, mamun sinib ketdi. Hozir bu gullab bo'lgan holati. Ko'p tomirlari chirigan ekan. Mana pustoy bo'lib yotibdi tomirlari, hech narsa yo'q ichida. Tomirida chirish bo'lmasa, bunaqa barglari xunuk holatga kelib qolmaydi. Ko'rib turganingizdek, qachondir buni ko'p suv berib qo'yib, tomirlarni chirishiga sababchi bo'lgan kim bo'lsa ham, kim bergan bo'lsa ham suvni. Bunaqa ko'p suv berilmaydi. Tuproq qurishiga qarab suv beriladi. Mana qarang buni. Mana bu holatda mana chirishni boshlagan. Aynan mana shu kartoshkachasi chirimaslik kerak edi. Hozir buni mana shunday qilib sindirib olib ekaman. Menimcha o'ssa kerak. Degina tomiri bor. Bu gul menga yaqindagina ekib olgan strelitsa gulimni eslatdi. Uni ham xuddi shunday qilib ichak chovog'ini chiqarib ekkan edim, lekin uni holati yaxshi. Mana bunaqa kartoshkachalarni alohida stakanchalarga ekib olsam ham bo'ladi. Aynan shunaqa kichkina-kichkina kartoshkalarni desam, hech qaysi kichkina emas, hammasi katta-katta. Yaxshi holatda kartoshkalari. Hammasi detka berish arafasida o'sish tochkasi bor. Kartoshkalar bunaqa burshayib qopti. Nimadan bo'lgan bu, bilmadim. Hech qaysini tashlab yubormaymiz. Hammasini
iloji boricha qutqarib qolishga harakat qilamiz. Agar bularni hozir tashlab yuborsak, aynan shu kichkinagina kartoshkasidan ham o'simlik uyg'onishi mumkin. Bu kartoshkalarni alohida olamiz. Bu yoqda hech narsa qolmadi. Bularni musorga tashlaymiz. Bizda qolayapti mana shu holatda kartoshkalarimiz. Hozir ko'ramiz, buni bu tuvakni o'ziga eksammi yoki kattaroq tuvakka ko'proq qilib eksammi, hozir o'ylab ko'ramiz. Kartoshkalarimiz tayyor, o'simliklarimiz tayyor, tuvaklarimiz ham tayyor. Endi menda hozir ikkita variant qolyapti. Bu o'zini eski tuvagi, mana bu esa yangi tuvak. Men o'ylagandim, hammasini bitta tuvakka o'tkazib olaman deb. Hozir endi o'ylayapman, balkim hammasini bitta tuvakka ekmaganim ma'qulmi? Hozir ko'ramiz. Birinchi o'rinda tuprog'ini tayyorlab olishimiz kerak. Qarang, qanaqa tuproq tayyorlayman. Demak, bizga kerak bo'ladi universal tuproq. Mana bu universal tuprog'imni tarkibida torf, perlit, vermikulit, древесный угол, ozgina qum, ozgina biogumus, keramzit qo'shilgan. Mana shu unumdor tuprog'imga yana ham unumdor bo'lish uchun yana perlit qo'shaman. Torf yana qo'shaman. Kam-kamdan древесный угол qo'shaman. Tsialitni sal ko'proq qo'shaman. Qolgan mahsulotlarga qaraganda tsialitni ko'proq qo'shsak zarar qilmasdi yana ham. Va lichuzokon qo'shaman. Endi bu qorishmamizni aralashtirib olaman yaxshilab. Aynan mana shu tuprog'imizga ekib olaman. Universal tuprog'imizning tarkibida kerakli bo'lgan hamma narsa bor edi, yana ham qo'shimcha qildim. Oldingidan ham yaxshiroq, unumdorroq tuproq bo'lishligi uchun. O'ta yengil ham emas, o'ta og'ir ham emas. O'rtacha holatda bo'lgan tuproq. Tuprog'imiz tayyor. Endi yana mana shu mavzuga qaytamiz. O'simligimizni joylashtirib ko'rishim kerak. Menimcha mana shu tuvakka ekaman. Yana ham kartoshka qo'shaman bu tarafdan va ortib qolganini kichkina stakanchalarga ekib olaman. Bismillahir rohmanir rohim. Tuprog'imizni sovib olaylik. Ichiga pinoplast sovib olganman drenaj o'rnida. Bu juda ham muhim. Drenajsiz ekmayman umuman gullarni. Mana shu holatda joyladim. Endi barga borlarni o'rtaroqdan ekmoqchiman. O'rtaroqdan joylashtirsam chiroyliroq ko'rinishga ega bo'ladi. Ozgina tuproq solaman. Gulimizni o'rtada ushlab turishi uchun. Va atrofiga bularni o'tirg'izib chiqaman.
sizlarga ko'rinadigan qilib joylashtiray kamerani. Chirigan tomirlarni iloji boricha qoldirmaslikka harakat qildim. Bitta ham qoldirmasdan olib tashladim. Tuvagimizni to'ldirib o'tirgizib chiqdim. Endi ustidan tuproq tashlab chiqsak ham bo'ladi. Ularni juda ham yopishtirib yuborishimiz ham shart emas. Bir-biriga suyanib turishi uchun yopishtirib qo'ygan edim. Unchalik yopishtirib tashlash shart emas. Tuprog'ini unaqa qattiq bosa olmaymiz, chunki mamdaqa o'sib chiqayotgan tochka rostlari bor. Ularga zarar berib qo'ymasligimiz kerak. Va yengilgina joylashtirib olamiz. Mana shunaqa tarzda ekib. Hozir menimcha bu gulni, bu o'simlikni uyda tuvakda o'stirish modaga aylanib boryapti. Chunki juda ham chiroyli bo'lib gullaydi. Mana gulimizni ekib oldik. Endi buni ozgina chekkaga surib turamiz. Va bizga mandaqa stakanchalarga bunaqa kurkumalarimizni ekib olishimiz kerak bo'ladi. Mana shu holatda ekib olamiz. Juda ham chuqur ekish shart emas. Mana shu holatda saqlayman gulimni. Hammasini shunday qilib ekib olaman. Mana bu qolgan kartoshkalarimizni. Mana o'rtoqlar, mana shunaqa ko'rinishda bo'ldi gulimiz. Hozir bularga suv beramiz. Menda bitta katta tuvakda mana shunaqa kurkuma o'simligi bo'ldi va stakanchalarda 9 ta kurkumachalarimiz bor. Bismillahirrohmanirrohim. Bitta to'yintirib suv berib yuboramiz. Shunaqa holatda suv ichadi. Bularga ham xuddi shunday qilib suv beramiz. Hammasini sug'orib olaman. Bu tuvagimizni tagidan suv oqquncha suv berdim mana. Endi tagidan suvlari chiqib boshladi. Endi bu gulimizga ozgina sprey ham qilib qo'yamiz, chunki barglarida juda ham nam havo yetmaganligi ko'rinib turibdi. Mana shunday bo'ldi gulimiz. Endi bularni hammasini lampani tagiga joynataman. Lampani tagida tagi qurishiga qarab suv berib, barglariga sprey qilib turaman. Keyingi holatini yana sizlarga tanishtirib o'taman. Hozircha esa videorolikimizni yakunlaymiz. Hurmatli kuzatuvchilar, kanalimda mehmon bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang, videolarimizga like bosing.
va keyingi videoroliklar orqali ko'rishguncha salomat bo'ling.